Homilador ayollarga qosh terish mumkinmi? Homilador ayolning qosh terishi tug'ilajak bolaning markaziy asab tizimiga nihoyatda katta ziyon yetkazar ekan. Qayd etilishicha, insonning qosh va ko'z orasi asab tolalari eng ko'p joylashgan hudud ekan. Qoshning har bir tuki yulinganda ona asab tizimi orqali endigina rivojlanayotgan homilaning bo'sh miyasida bittadan asab tomiri uzilishining tibbiyot olimlari aniqlashibdi. Ayol homiladorlik davrida har qanaqangi xavotirli holatdan o'zini asraydi. Biroq nafaqat qoshini, balki yuzidagi tuklarini ham terdirar ekan. Endigina dunyo yuzini ko'rayotgan bolalar nega miya qon bosimi xastaligi bilan tug'ilayotganini o'ylab ko'rmaydi. Holbuki yulib olingan tuklarning o'rnini ochilib, ildizlari jarohatlanadi. Ochiq jarohatga esa o'z-o'zidan mikrob tushadi.